assalomu alaykum aziz do'stlar hurmatli obunachilar man sizlarga muhim xabar yetkazib qo'ymoqchiman internetda moshenniklar bizni nomimizni ishlatib bizni logotip brendimizni nomini ishlatib odamlardan pul undirishmoqda mana shu narsani man sizlarga aytib qo'ymoqchiman ogoh bo'linglar bu biz emas biz ya'ni uranz kompaniyasi investitsiya qabul qilmaydi bu birinchidan bu narsani man ko'p martalab aytganman ikkinchidan bizda hech qanaqangi depozitga pul olish yoki pul aylantirib berish yoki kapital управления ya'ni hisob raqam boshqarish va hokazo kabi uslugalarimiz yo'q bu uslugalarni taqdim qilib turgan kompaniyalar hammasi moshennik iltimos qilib qolamizki moshenniklarga ya'ni shunaqangi korxonalarga pul berishlaringdan oldin oldin mana shu korxona haqida ozgina ma'lumot yig'ib olinglar bu o'sha korxonami yo bu faykmi ya'ni yolg'on korxonami man sizlarga hozir mana shu yolg'on korxonalarni yana bittasini ko'rsatib o'taman chunki bizga ko'p yozishmoqda feruzbek biz topdik sizlar berasizlar ekan investitsiya qabul qilasizlar ekan deb bizga ko'p murojaat qilishdi biz aytdikki yo'q biz qabul qilmaymiz desak uranuz invest degan kanalni yuborib bizga mana shu narsalarni videolarni tashlab berishdi hozir biz siz bilan u narsalarni ko'rib chiqamiz Xo'p, aziz do'stlar <laughs> davom etamiz ekranda ko'rib <laughs> turganlaringdek bu yerda uranus invest degan telegram kanal sahifasi lekin bu bizni kanalimiz emas birinchi navbatda yana bir martalab aytib qo'ymoqchiman bizda oже kompaniyamiz nomi uranusni o'zi uranus invest emas kelinglar mana mana shu kanalda ichiga kirib ko'ramiz <laughs> ya'ni bu narsani shapka deydi shapkasini ichiga kirib ko'ramiz bizni logotipimizni qo'yib ishlatishgan keyingisida bu yerda nomi uranus invest fx ya'ni bizda bunaqangi kanalimiz umuman mutlaqo yo'q ikkinchi navbatda e'tibor beringlar grammatik xatolarga ya'ni haqiqiy hisob jonli hesabat bugun kundan darrovda foydalanishni boshlanishini o'rganing odday strategiya oson ishlab chiqish no savqin va investitsiya imkoniyatlari ya'ni mutlaqo xato yozilgan bu narsalarni o'zbekistonliklar qilmaydi в основном bu narsalarni chet elda o'tirgan deylik moshenniklar qiladi ya'ni deylik o'zbek bozoriga ya'ni o'zbekiston davlatiga kirib kelmoqchimi ular o'sha davlatda mana shu sohada ishlab turgan korxonalarda olishadi va o'sha korxonalarni brendini ismini nomini va hokazo narsalarini ishlatib mana shu kabi мошенниchески e, yo'llarini qilishadi biz bular bilan bog'landik bila bular e, portugaliyadagi meksikadagi va braziliyadagi nimaga bunaqangi har xil lokatsiya biz tushunmadik chunki e, ko'p marotaba har xil akkauntlardan yozdik va judayam bir har xil javoblar kelishni boshladi har xil tillarda shuni hisobiga Ə, biz davlatlarni aniqladi ya'ni umuman qit'ani boshqa joyda joylashgan mamlakatlar endi bu yerda yana bitta narsa ko'rib chiqishingiz mumkin bu yerda chiroyli gap gapirilgan mana qarang bizni bitiruvchimizni ya'ni bizni videomizni olgan bizni videomizni olib bu yerga yı aytyaptiki yana bir o'quvchimizning kurs haqidagi fikr va taassurotlari bilan bo'lishdilar bu narsalarni ya'ni tekstlarni bir qismini bizdan olishgan keyingilarini eslatib o'tamiz endi barcha propret kompaniyadan bu narsalar biz o'zimiz yozgan tekstni o'zini kanalida yuklamoqda ya'ni bu narsa bilan obunachilarda ishonch tug'dirmoqda chunki ko'p kishi ishonadida bu narsaga ha mana o'quvchilarini qo'yishyaptiu demak bu o'sha o'ramiz kompaniyasi ekan deb shu narsa bilan aldashmoqda endi bu yog'ini qarang bog'lanish uchun mana shu telegram akkaunt bilan bog'lanishingiz kerak ekan bizda bunaqangi akkaunt yo'q va nomini qarang lave trading fx ha mana kirdingiz bu narsani ochdingiz mana bu kim bu bu бинарный opцион kripto forex yana taм market analiz strategiyalar va hokazo ya'ni o'zi ham bilmaydi kimligini rasmini olib ko'ramiz mana rasm mana bunaqangi azizlar bu biz emas o'shanga iltimos qilib qolamanki adashib qolmanglar keyingisi pastga ko'rsalaring -ke. e, bo'ladi qarang e, bu investitsion planlari ya'ni bu moшhenникlar oddiy odamlardan obuna o'zini obunachilaridan mingtadan oshiq odami bor ekan biz hayron qoldik shu obunachilaridan pul talab qilmoqda ya'ni qanaqangiki tasavvur qiling agar siz yuz dollar sarmoya ularga yuborsangiz yuz dollar yigirma to'rt soat ichida sizga yuz dollaringiz ming dollar bo'lib qaytib keladi ya'ni ming foiz daromad sof ming foiz daromad bilan qaytib keladi endi yuz dollar bergan bo'lsangiz to'qqiz yuz foiz daromad bilan deylik agar Uh, endi mana to'qqiz yuz dollarga kup, to'qqiz ming qo'pol gapirganda o'n barobar ko'paytiryapti i vip planlari bor ekan bu yerda agar ming dollar investitsiya kiritsangiz yetti yarim ming dollar sizga ular berar ekan besh ming dollar kiritsangiz o'ttiz yetti yarim ming dollar sizga qaytarar ekan o'n ikki soat ichida tasavvur qilyapsizlara qarang besh ming berasizda o'ttiz yetti yarim ming daromad qilasiz o'n ikki soat ichida zo'rku Abşi zo'r imkoniyat lekin bog'lanish uchun bu akkauntga kirishimiz kerak mana mana shu akkaunt sizlarni aldab ketadi mazza qiladi lekin bular yana qo'shimcha o'zini deylik obunachilariga ishonch tug'dirish uchun mana shu hamma bizdagi videolarimizni olib yuklab o'zini kanaliga joylamoqda lekin bog'lanish uchun imennо o'zini telegramini tashlab ketmoqda mana mana bu yerda ko'rsatib qo'yilgan va qo'shimcha endi e'tibor bering skrinshotlar ya'ni bu aytmoqchiki mana biz реальный odamlar bilan ishladik va u odamlarga to'lovlarini qilib berdik degan mana skrinshotlar mana bu narsaga e'tibor bering hamma yo'q ingliz tilida birinchi navbatda bu aytyaptiki assalomu alaykum bugungi kun man uchun yaxshi bo'ldi yaxshi xabarlar ham bo'ldi man o'zimni daromadimni oldim o'zimni bitcoin koshelyogimga san o'zingni gapingga javob berasan ekan ya'ni bu kliyent deylik mana shu odamga gapirgan gapi ah. a bu aytyaptiki yana bitta mоsшеnnicheskiy uslubni qo'llab man pul berganimdan keyin yana mandan pul so'raysan deb o'ylovdim mana man boshida qo'rquvdim bu skam bu feyk bu мошенничество e, bu deb o'ylovdim boshida lekin unaqangi chiqmabdi uzr so'rayman man shunaqangi fikrlaganimga deb bu yana uzr ham so'rab qo'yyaptida keyin bu aytyapti da, Kim, bu, da e, biz sanga yordam berdik e, hamma o'sha holatlarimiz o'tib ketdi endi mana saen daromadingni olding mazza qilding ey in bu aytyaptiki да man o'zimni daromadimni oldim endi bunga o'xshagan skrinshotlar soni rosa ham ko'p mana qarang фейковый rasm конкретный fake qilingan rasm i buyerda aytyapti o'ttiz ming dollar oldim bitcoin qabul qildim uh, hamma tam kimdir rahmat deydi kimdir savol beryapti va hokazo yigirma besh ming dollar mana endi pastida qabul qilibdi e, mana bu yana qo'shimcha skrinshotlar yuboryapti ya'ni bu odamga bergan pulni ustiga qancha daromad qilib berganligini mana qirq bir ming mm, yetti yuz to'qson olti dollar yuborgan kimgadir mana bu pochtaga o'n to'rt ming dollar sakkiz ming yetti yuz sakkiz ming dollar yuboribdi toba qildim tovba qildim bir ming dollar yuborgan mana bu bitcoinni yuborgan to'lovlari qo'shimcha mana bu yana qo'yib yozib qo'yapti kechagi to'lov bu deb mana bu 200 yuz yuzta kimdir unga pul tashlagan men tushunishim bo'yicha E bu yana yangi -okay qanaqangidir klient. qancha masanga pul jo'natishim kerak ayting menga. bu aytyaptiki ming 1000 uh, min dollar deyapti <mazangyaya> min, a, y, man sanga ming mana shuncha bitcoin yuboraman uni qiymati ming dollar bo'ladi deb aytyaptida bu hop deyapti и mana bu yopti skrinhotini yana qo'shimcha tashlayapti то что pul yuborganligini binans skrinшhoti ishqilib mana shunaqangi yo'llar bilan aziz do'stlar mana mani rasmim qo'yib qo'ygan boshqa mana ishxonamiz man yana ishqilib judayam bir <laughs> ko'p mошеннический bu yerda hamma endi qarang bu yerda yana nima qilishyaptiki b bu qanaqa reja aki shunga mana bu mana o'zbek ekan yoki darsida o'rganishgan <laughs> yigirma to'rt soa ichida siz bilan savdo qilish ruxsat bering siz darhol daromadingizni olasiz qanaqa bo'ladi o'zimni shotimda ishlaymanmi biz bilan investitsiya reja qanday tuzish kerak bu odam mutlaqo boshqa narsa so'rayapti bu moshennik mutlaqo boshqacha javob beryapti pulsizga o'tkazishim kerakmi deyapti bu yana savolni qarangda bu nima deydi bu juda oddiy ko'rsatmalarimga amal qilishingiz kerak bu o'zi xohlagan javoblarni berib beriboryapti endi mana buni qarang tepada e'tibor bergan bo'lsalaring besh minga o'ttiz yetti yarim ming edi hozir <laughs> buoa уе besh mingga ellik ming dollar <laughs> olasiz ekan o'n ikki soat ichida zo'rku <laughs> baq kurs haqida savol beryaptilar bu arzimaydi deb javob yozyapti hayron bo'lyaptilar <laughs> savolga javob bermadingizku keyin bu nima deydi men bilan qancha sarmoya kiritmoqchisiz yuz do boshlan besh yuz ki o'xshasa yaxshi play storega boring banans hamyonini yuklab oling menda bor ishqilib bu tushunmayapti bu odam bu moshennik o'zbekchani yaxshi tushunmaganligi uchun ya'ni google translate orqali tarjima qilyaptida unga yozib turgan o'zbekcha savollarni mutlaqo tushunmayapti shuni evaziga mana shunaqangi tushunarsiz çun, bir holat sodir bo'lyapti mana qarang skrinshotda besh mingga ellik ming edi bu yerda besh mingga o'ttiz yetti yarim ming сразу hal foyda ham o'zgarib ketgan yana o'rischa yana inglizcha ishqilib judayam bir ko'p bunaqangi juda judayam bir ko'payib ketgan hozirgi kunda ya'ni nafaqat bizni balkim boshqa qanaqangidir nomi chiqmagan brendni o'ylab topishadi o'sha brend orqali ham harakat qilishlari mumkin bular shu narsadan ogoh bo'ling aziz do'stlar u bu narsaga elashib qolsangiz bu o'zi yomon narsa chunki aldab ketadi pulingizni qaytarib ololmaysiz chunki bular faqat mana ko'rib turibsizlar faqat kriptovalyutada ishlaydi ya'ni kriptovalyutani yubordingizmi bo'ldi qaytarib olishni unuting bu bank transfer emas yo bu swift transfer emas официальный pul o'tkazma yo'llari yo'q bu yerda kriptovalyuta tashaysiz bo'ldi shu bilan u odamni qayerda joylashgan nima qilyapti umuman topib bo'lmaydi chunki kripto kashelokn egasi haqida ma'lumotlar bo'lmaydida bu yerda o'shanga ogoh bo'linglar nafaqat именно mana shulardan balkim boshqalardan ham hozirgi kunda o'zbekiston chegaralari boshqa davlatlarga ochilganligi sababli judayam bir ko'p мошеннический chet elda ishlaydigan sxemalarni o'zimizni o'zbekistonda ham o'zbeklar там boshqalar qo'llashyapti bu yerda ham uşe shu narsalarni qilishyapti o'shanga o'sha sxemalardan xabardor bo'lmagan xalq mana shu moshenniklarga elashib qolyapti elashib qolmanglar aziz do'stlar Uh, kimdir sizlardan pul so'rasa buncha qilib beraman buncha qilib beraman desa bilaveringki to'qson to'qqiz foizi mошенниk bir foizi qanaqangidir официальный agar struktura bo'ladigan bo'lsa o'zini tarixi bilan определенный hujjatlari bilan litsenziya balkim kerak bo'lgandir guvohnomalar sertifikatlar va hokazo -so, a o'shalarga ishonsa bo'ladi ну no, unda ham полный tekshirish kerak чунки мошенник bo'lib chiqishi hech gap emas chunki u даже сертификат лицензияларда ҳам подделка қилиш жуда ҳам осон ҳозирги кунда фотошопда яхши tushungan одам бемалол u нарсани подделка қилиб беради o'shanga бунга ҳам бошқаларга ҳам элашиб қолманглар mana shunaqangi сообщенияlarni кўп кўрасизлар ҳаммаси мошенник пирамидham emas бу пирамида bundan анча қийинроқ оддий конкретный мошенничество aziz do'stlar o'shanga iltimos qilib qolaman bunaqangi narsalarga elashmasdan yuraylik aziz do'stlar xabarni muhim xabarda yetkazdim deb o'ylayman iltimos qilib qolamiz hammalaringdan bunaqangi narsalarga elashib qolmanglar bog'lanib qolmanglar hammasi mashinik va ishonib qolmanglar o'zlaringni va pullaringni ehtiyot qilinglar hammaga rahmat va salomat bo'linglar